Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlarga shunaqangi турецкий fasondagi stol stullarimizni har xil rang, har xil fasonlarda chiroyli qilib video обзор qilib tayyorlab berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, layk bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib turing. Hali bo'lmasa videomizni boshladik. Birinchi o'rinda sizlarga shunaqangi oltitalik stol stullardan boshlaymiz. E'tibor berib qo'yasizlar, ranglari ham o'ta chiroyli, o'ziga mos qilib ishlangan. Orqalari shunaqangi tugmacha fasonda bo'ladi. Oldilari shunaqangi taroq fasonda. Мочалка larni ham yaxshisidan qo'yilgan. O'tirganingizda ham o'rnashib mazza qilib o'tirasiz. Mana shu yerda oltitalik komplegimiz 4,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. Buni xuddi shu narxda boshqacha rang va oyoqlari boshqacha dizaynda chiqqani ham bor. Bu ham 4,5 million so'm. E'tibor berib qo'yasizlar ranglariga. Bularni sizlar xohlagan ranglarda tayyorlab beramiz. Bu yoqda ham xuddi shu narxda 4,5 million so'mga. E'tibor berasizlar. Videoga bittadan laykni bosib kuzatib turasizlar. Buni xohlagan ranglaringni tayyorlab beraveramiz. Ranglarning farqi yo'q. Kimga qanaqasi kerak? Pastga Telegram kanalimizni ссылка larini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqishlaring mumkin. Описание ga qo'yib qo'yamiz Telegram kanalimizni ссылка larini. Bu yoqda boshqacharoq dizaynda o'ta ham chiroyli. Bunisi undan ham богатый roq turadi. E'tibor berasizlar. Orqalari ham xiyroxon qilib ishlangan, mazza qilib o'rnashib o'tirasizlar. Stollariga ham ahamiyat berib qo'yinglar. Bu komplegimiz 6 ga 1 komplekt 4 million 700 ming so'm. Bizda O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка larimiz mutlaqo bepul mana shu stollarimiz uchun. Pastga nomerlar qo'yib qo'yaman. Pastda Telegram kanalimizni ham joylab qo'yaman. Telegram kanalimizga o'tib ko'rishlaring mumkin. Bizda yumshoq mebellar va спальный komplektlar ham bor. Bemalol o'tib, ko'rib, batafsil ma'lumot olishlaring mumkin. Заказ lar bo'yicha ekranga nomerlar yozib qo'yaman. Mana e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli dizayn bilan ishlangan. Полный komplekt oltitaligimiz 4 million 700 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка ham mutlaqo bepul. Bu tomonda mana meni mehmonxonam katta, menga 12 kishiligidan kerak deganlar uchun 12 kishilik boshqacha dizaynda ishlangan, juda ham chiroyli dizaynda ishlangan. E'tibor berib qo'yasizlar. Bularni ranglarini boshqacha ranglarda ham tayyorlab beraveramiz. Siz xohlagan ranglarda. Ushbu ko'rib turganlaring 12 kishilik bo'ladi. Kattagina xontaxtasi ham bor. Xontaxtani oyoqlari ham необычный holatda ishlangan, o'rtalari dumaloq. Bunga e'tibor berasizlar, o'tirganlaringni quchoqlab oladi mana ikkitadan qo'llari ham bor. Yelkangiz mana shu yerga sig'adi. Mazza qilib o'tirasizlar. Bu 12 kishiligimiz 12 million so'm. 12 million so'mga O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка ham mutlaqo bepul. Pastga nomerlar qo'yib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Ushbu videoga bittadan laykni bosib, shunaqangi stol stullar kerak bo'lsa, bemalol Shodlik mebelga aloqaga chiqishlaring mumkin.